Bosib и kommentariyada do'stlaring belgilab o'tgan bo'lsang, jarimalangni to'lab beraman. Assalomu alaykum, azizlar. Bugun Xivadaman, Dem avto savdosini tashrif buyurdim. Doston, nukussan, yaxshimisan? Assalomu alaykum. Havo sotmoqchi. Shukur, rahmat. Doston, sana bir savol berib o'taman. Nima savol, og'a? O'tiraver, o'tiraver. Universal kasb egalari kimlar? Universal kasb. Ava. Universal. Bundan turadi savol berdingiz. Kimlar? O'qituvchilarmi? Kimlar deb o'ylaysan? Universal kasb. Yordam so'rasam bo'ladi. So'rayver bemalol. Egalari. Kompyuterchilar bilaman, kompyuter hozir menga kerak-ku, to'g'rimi? Любой bir firma, korxona, maktab. Shularni universal deb bilasan. Universal. San ne? Topdingmi, do'stlar? Topolmadim, og'a. San ne? Javob esa taksichilar. Oh, valla. Universal bo'lsa, любой bir odam taksichi urib ketaveradi. Ha, obuna bo'lganmisan? Nima o'xshaydi? Jarimalaring bormi keyin? Jarima yo'q. Agar jarimalaring bo'lsa, menga obuna bo'lgan bo'lsang, oxirgi qo'ygan 5 ta videomga like bosib, и kommentariyada do'stlaring belgilab o'tgan bo'lsang, jarimalaringni to'lab beraman. Obuna bo'lganimizdan Yo'q. Bosib qo'yamizmi? Azizlar, like, подписка bosib qo'yinglar, kommentariyada do'stlaringizni belgilab o'tinglar.